Shahar markazidan kattaroq hovli qidirayotgan mijozlarimiz uchun juda ham zo'r taklif. Mirzo Ulug'bek tumani Sayohat ko'chasida 902 sotuv yer maydoniga qurib bitkazilgan shu hashamatli hovlimizni sotuvdi. Plyuslari, afzalli tomonlari juda ham ko'p, sizlarga ketma-ket ko'rsatib beraman. Binomizda 4 qavatli, 2ga bo'lingan uy ichidan ham proxod bor. Xohlasangiz, prizlarni o'rtadan yo forsinglar ham bo'ladi. Tushuntirib o'taman, 2ta avtomatik darvozalar qo'yilgan, 2ta odam kirib chiqishi uchun kalitka. Domofonlar ham atdilni qilingan, bu yoq tomonda yozgi oshxona, 2ta okuvka oladigan bo'lsa shahar markazida o'rtasidan yo forsinglar ham bemalol bo'ladi. Kelajakda ichlari to'liq holatda mebel texnika bilan to'ldirilgan. Bir chetdan boshlaymiz. Kalitkadan kirganda chap qo'limizda yozgi oshxona. Hamma sharoitlari, qimmat texnikalar qo'yilgan. Yozgi basseyn uyimizning ichida, qishki basseyn saunalari ham bor. Ularni ham sizlarga ko'rsatib o'taman. Uzun navesli joy, qo'shimchasiga uyimizning oldida axvat yeri ham bor. Bemalol 10 tergacha mashina qo'ysanglar bo'ladi. Bu yerda yana aytib o'tganimdek, eshiklar, darvozalar qoldirilgan. Zelenoy zonani o'ziga отдельный подход, отдельный mehr berilgan. Bu yerda ham odam kirib chiqishi uchun отдельный kalitka qoldirilgan. Mahallasi juda ham zo'r, ahraniyami elitni mahalla, hamma narsa shaga dostupnosti joylashgan. Sizlarga uyimizning ichki qismini ko'rsatib o'taman. O'ng qo'limizda shunaqa chiroyli besedka qilib qo'yilgan, yozda oilaviy maza qilib o'tirgani mo'ljallangan. Archalarga baho beringlar, juda ham chiroyli. Katta lesnitsalar qoldirilgan. Eshikdan kirishimiz bilan kattagina xol kutib oladi. O'ng qo'limizda garderob, podvalga tushadigan, ikkinchi qavatga tushadigan lesnitsalar. Chap qo'limizdan bir chetdan boshlayman. Oshxonamiz. Uyimizda 2 ta oshxona bor. Hamma narsa ruchnay raboti. Siemens texnikalari qo'yilgan. Odam yashash uchun nimaki kerak bo'lsa, hamma sharoiti bor. Kattagina stolovaya zona, oilaviy maza qilib ovqatlanib o'tirgani mo'ljallangan. 3ta oyna qoldirilgan shu yerda o'zida. Havo aylanishi, quyosh tushishi hammasi hisobga olingan. Shunaqa antiqa stildagi soatlar qo'yilgan, ko'rishingiz mumkin. Uy juda ham katta, videomiz uzun bo'ladi. Но ko'rishga stoyushi sababi planirovka juda ham zo'r. Bitta birinchi qavatga tegishli spalni. Spalniylar juda ham ko'p, katta oila yashash uchun hamma uslubiyalar qo'yilgan. Umumiy sanozel. Yosh kattalar bo'ladigan bo'lsa, o'tirib foydalanishsa ham bo'ladi. Prostorni xol, zalga o'tamiz. Zaldagi mebellar o'zi отдельный tema ko'rishingiz mumkin. Divanna zona, kartinkalar ilib qo'yilgan. Hamma xonada konditsioner bor. Juda ham chiroyli, did bilan remont qilib bitkazilgan. Chopli pol tizimalari, atopleniya hamma sharoit qilingan. Bu yerda divanna zona, oilaviy maza qilib televizor ko'rib o'tirsanglar ham bo'ladi. Yoki qanaqadir pereговорный xona sifatida foydalansanglar ham bo'ladi. Bu uyimizning ikkinchi tomoni. Отдельный kalitkadan kiriladi. Birinchi qavat va podvalga tushadigan lesnitsa. Podvallar ikkinchi qavatlarini bu yoqdan chiqib sizlarga tushuntiraman. Ikkinchi oshxonamiz. Aytib o'tganimdek, 2ta okuvka sotilsa, bemalol 2ga bo'lib foydalansanglar bo'ladi. Hozirgi kunda iminda bu rayonda sotiladigan joylar pastga qolmagan. Zo'r imkoniyat, foydalansanglar bo'ladi. Sizlarga uyimizning ikkinchi tomonini, ikkinchi qavatini ko'rsatib o'taman. Ikkinchi qavatga chiqqanda shunaqa chiroyli patologlar kutib oladi. Chap qo'limizda bitta qizlarga mo'ljallangan spalni, ichida o'zini sanuzel garderobi bilan. Garderob qo'shimchasiga sanuzel ham bor. Sanuzellar razmerini o'zi bitta xonani razmeridagi jiloy maydoni juda ham katta. Hovlimizni past opisaniga yozib qoldiraman. Bu ikkinchi spalnimiz. Bu spalnimizning ichida ham o'zining sanuzel garderobi bor. Videomiz cho'zilib ketmasligi uchun hamma sanuzellarni ko'rsatib o'tirmayman. Sizlarga uyimizning 4-chi qavatini ko'rsatib o'taman. 4-chi qavat mansardagi chiqqanimizda shunaqa atmosfera kutib oladi. Mansarda ham polnotsenniy visokopatologichni qilingan. Birinchi xonamiz spalni.
Kursilar mumkin. Akkuratni hamma xonada mebeli bor. Garderob razlijnoy qilingan. Sanuzel bilan. 4-qavatga tegishli отдельный санузел бор. Kursilar mumkin. Akkuratni. Va uyimizani eng kerakli xonalardan biri kinoteatr kattagina. Oshna og'aynilar bilan yoki oilaviy maza qilib kino ko'rish uchun joy qoldirilgan, konditsioner, divanli zona, hamma sharoit qo'yilgan. Kino ko'rayotgan vaqtingizda, xohlasangiz, yonidagi xonani bolalar uchun детская игровая sifatida foydalansangiz ham bo'ladi yoki kabinet qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Sizlarga uyimizni birinchi tomonini, ikkinchi qavatini ko'rsatib o'taman. Uning uchun botdan, lesnitsadan tushiladi. Qavatga tushganimizda botdan mansardagi chiqarilgan lesnitsa va chiroyli garderob qoldirilgan. Uyimizni bu yoq tomondagi ikkinchi qavati lesnitsadan chiqiladi, shunaqa chiroyli hol kutib oladi. Spalniylarga bo'lib qo'yilgan. Ichida sanuzellari bilan aytib o'tganimdek, hamma xonani ko'rsata olmayman, video juda ham cho'zilib ketadi. O'rtada umumiy sanuzel, chap qo'limizda va o'ng qo'limizda ikkita детский спальня. Bittasi qizlarga mo'ljallangan, bittasi o'g'il bolalarga. Ko'rishingiz mumkin. Akkuratni. Anchadan beri bu yerda hech kim yashamaydi, no hamma narsa svezi holatda. Sizlarga uyimizni bu yoq tomondan podval qismini ko'rsatib o'taman. Bu uyimizni bu yoq tomondagi podval qismi, yoq tomonda ham отдельный o'zining podval qismi bor, panlatsiyani podval qilingan. Kachol отдельный, отдельный kinoteatr xonalari, kladovochniy pomeshcheniyalari bor. Shumiz bilan podvalga bu yerda chiroyli basen kutib oladi. Sauna joylashgan va shu devorimizning orqasida dushvoy kabinkasi bor. Bu yerda ham dam olib o'tirgani mo'ljallangan divanlar zona, garderoblar bilan xohlasangiz sport zal qilib qo'ysangiz ham bo'ladi. Va qo'shimchasiga bu yer tomonda kachol xonamiz joylashgan. Qiziqqanlar uchun pastda nomerini yozib qoldiraman. Narxlari yaxshi narxda sotilyapti, mingni bu rayonda hozirgi kunda. Bu narxga bunaqa katta uy topish juda ham qiyin. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin.